Faqat zararlarni sanayverasizlarmi, muqobillar yo'qmi deyotgan bo'lsangiz, bunisini ham o'ylab qo'yganmiz. Turkiyada yashaydigan fitness ustoz Zulfiqor aka bizga ham foydali, ham mazali ba'zi yemeklarni tayyorlashni o'rgatadilar. Ularning ko'rsatuv davomidagi chiqishlarini ko'rib, to'g'ri ovqatlanish faqat bemaza grechka yoki qaynatilgan guruchdan iborat emasligiga amin bo'lasiz. Ko'rsatuvning shu qismini tayyorlash uchun Istanbulga borib keldik. Hech bo'lmasa shu mehnatimizga yoqtirmalarni bosib, bizni qo'llab qo'yasiz degan umiddamiz. Uy sharoitida juda ham mazali bo'lgan burger tayyorlaymiz. Go'shtimizni parchalanib ketmasligi uchun 1,5 qoshiq ovsyanka unidan qo'shamiz. Biz buni boya tayyorlab oldik, oddiy ovsyanka uni. Go'shtimiz, ya'ni koftamiz yana ham birlashib chiroyli bo'lishligi uchun bir dona tuxumni oqidan qo'shamiz. Burgerni o'sha ichidagi go'shtga o'xshatib chiroyli shakl berib olamiz. Burgerimizni yana ham mazali bo'lishi uchun sous tayyorlaymiz. Oddiy suzmadan va 1 osh qoshiq suzma qo'shamiz. 1 choy qoshiq qizil paprika qo'shamiz, oddiy. Xohlasangiz agar achchiq yaxshi ko'radigan bo'lsangiz achchiqdan ham qo'shsangiz bo'ladi. Mayonez o'rniga har xil cheddar soslar o'rniga buni ishlatsak bo'ladi bemalol. Juda ham mazali bo'ladi. Boya tayyorlagan souslarni burgerga surib chiqamiz. Mayonezlari tarkibida keraksiz, ya'ni bizga zararli bo'lgan yog'lar bor tarkibida va kaloriyasi juda ham baland. Bu sog'lom, uyimizda tayyorlasak bo'ladi. Piyozlarni yana ham ozgina qovurishingiz mumkin, xohlasangiz. O'rtoqlaringizga maqtanishingiz mumkin, bu burgerni yeb men ozdim deyishingiz mumkin. Chunki bu burgerni tarkibida oshiqcha yog'lar va oshiqcha kaloriya yo'q, ta'mi juda ham mazali.